assalomu alaykum aziz obunachilarimiz va kanalimiz mehmonlari siz bilan yana ekran qarshisida diydorlashib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz ushbu dasturimizga ketgan mehnatlarni baholagan holda ozgina e'tiborga olgan holda bir dona lak tugmachasini bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardik va albatta obuna bo'lmagan holda tomosha qilayotgan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroqchalarni yopib qo'ying shunda siz ushbu chiqarayotgan yangidan yangi texnikalarimiz narx nalarini birinchilardan bo'lib bilib olishingiz mumkin va albatta ushbu texnikalardan izlaganlar bo'lsa marhamat xaritam ham qilishingiz mumkin barcha barchangizga ramazon oyining 5 kuni muborak bo'lsin deb qolamiz eslatib o'tamiz agarda kimdadir sotiladigan texnikalardan bo'lsa mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilsangiz sotilishda biz yordam beramiz Hozir biz uzoq cho'zmagan holda ushbu dasturimizni boshladik marhamat tomosha qiling azizlar bizning bugungi ushbu dasturimizni andijon viloyatidan ushbu komplekt holda sotuvga qo'yilgan t 28 texnikamiz boshlab beradi biz esa ushbu texnikamiz haqidagi ma'lumotlarni aytishni boshladik motor korobka, задний holatlari ideal holatda ishlab turibdi kalit orqali завад bo'ladi ushbu texnikamiz balonlar ham ko'rib turganingizdek yaxshi holatda qo'shimcha ravishda ushbu orqasidagi suv bochkasi hamda chezilib bor qo'shib beriladi 20 million so'm so'ralmoqda ekan kelishiladi a deb aytib o'tishgan qo'shimcha ma'lumot sovollariga ehtiyoj sezuvchilar bo'ladigan bo'lsa mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik manzilimiz andijonda navbatni esa ushbu pres apparatimiz sotuvga qo'yilgan shu apparatlarga beramiz hozirda pre holatini aytib o'tamiz holati a'lo darajada ishlab turibdi ishga tayyor bemalol olib foydalanishlari mumkin deb aytib o'tishmoqda akalarimiz pltaapparatini ham hozir holatini ko'rishingiz mumkin marhamat o'zingiz ko'rib baho bering qo'shimcha ma'lumotlar uchun ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik narx va boshqa qolgan ma'lumotlarni ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilgan holda bilib olishingiz mumkin manzil namanganda meni traktorning ideal holatda turganlardan so'ragan akalarimiz obunachilarimiz uchun bo'ladi markaz b 304 yuz to'rt ushbu meni traktorimizning holatiga keladigan bo'lsak ideal holatda ishlab turibdi rasxodlik xarajatlik ishlar hech qayerda yo'q deb aytib o'tishmoqda ushbu texnikamizning 4 ta baloni yangi holatda turibdi 7500 narx so'ralmoqda ekan ushbu texnikamizga kelishiladi do'stlar savdosi bor albatta deb aytib o'tishgan qo'shimcha ma'lumot savollarga ehtiyoj sezadigan bo'lsangiz ushbu ekraningizdagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik manzilimiz buxoroda keyingi navbatimizni esa ushbu mt 80 x rusumli traktorimizga beramiz holat ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tishni ham boshladik yaxshi holatda ishlab turibdi hozirda yurib turgan texnika deb aytib o'tishmoqda Kapitalni remontlik ishlari hech qayerda yo'q Ideal holatda ishlab turibdi 65 million so'm so'ralmoqda ushbu texnikamizga kelishiladi do'stlar deb aytib o'tishgan qo'shimcha ma'lumot savollar uchun ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik manzilimiz xorazmda azizlar keyingi navbatimizda esa ushbu tetti sakson rusumli traktorimizga beramiz holat ma'lumotlarini ham aytib o'tishni boshladik hamma joyi soz holatda ishlab turibdi deb aytib o'tishmoqda yurib turgan texnika xarajatlik, расход ishlari hozirda yo'q deb aytib o'tishgan narxiga keladigan bo'lsak 31 million so'm so'ralmoqda ekan pasaytirib beramiz savdosi bor deb aytib o'tishmoqda qo'shimcha ma'lumot savollari uchun ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik manzilimiz bu ham xorazmda keyingi navbatimizni esa ushbu imtz sakson rusumli traktorimizga beramiz holat ma'lumotlarini aytib o'tadigan bo'lsak yaxshi holatda ishlab turibdi deb aytib o'tishmoqda de, 45 million so'm so'ralmoqda ekan kelishlar do'stlar deb aytib o'tishgan de, agarda xohlovchilar bo'ladigan bo'lsa chezilib prinsipi bor qolganlarini ushbu chezili prinsiplarni отдельно narxlaymiz deb aytib o'tishgan de, akalarimiz qo'shimcha ma'lumot soollar uchun ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'ladik. manzilimiz toshkentda azizlar shu bilan bizning bugungi ushbu dasturimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda e'tiboringiz uchun rahmat sog' salomat bo'ling keyingi yangi dasturlarda uchrashguncha xayr deb qolamiz